Keyin hurmatli jamoa o'tgan safar telefonimga xat keldi. Ayollar tarafidan. O'zlarini yashirishgan. Tug'ilgan kun avjob ketdi. Menga ancha rahmat aytishgan. To'ylar ancha yaxshi bo'ldi. Bunaqa mavzular yaxshi bo'ldi. Bolalarimiz bundoq bo'lyapti. Qishloqda buni yaxshi ishlar bo'ldi. Lekin tug'ilgan kun avjob ketdi. Hurmatli jamoa, bir marta tug'iladi. Odam bir marta tug'iladi. Bir marta o'ladi. Bo'ldi. Bir marta o'ladi. Yoshlar tug'ilgan kunda borar ekanda, o'chmash yoshlar bizni oshlash to'yiga borar ekan, oldingi so'zga soladi. U jinni ham qolmay, u jinnixonaga borsa ham mayli soyga. Bugun mani jinnini tug'ilgan kuni, men so'zga solinglar deb kuladi. Bu bitta ko'rinish. Jinni bo'lib tutdim qishloqdagi. Bu masalan qishloq tashqari ishlamadiki, qishloq hammasi yetkazib qo'ydi. Afa hukm al-jahiliyati yabghun? Ma jahiliyat hukmlarini xohlab qoldingiz, hurmatli jin. Islomdan avvalgi hukmlarni xohlab qoldingiz. Nima uchun aytayapman desa, qiz berganlar ezilib ketdi deyapti. Ayollardan keyin hatto qiz berganlar ezilib ketdi deyapti. Iloji bo'lsa, maishatini qirqib turib alohida jo'natinglar WhatsAppda. Tug'ilgan kun mavzusi. Kuyov har yil yo'qlaymiz. 2 oydan keyin kuyov dadasini tug'ilgan kun. 2 oydan kuyov onasini tug'ilgan kun. Keyin nabiramiz tug'ilgan kun. Keyin qiz nabiramiz tug'ilgan kun. Keyin kuyov uyida singlisini tug'ilgan kun. Hammasiga savat-savat jo'natyapmiz deyapti. Kim so'rashlik eshigini ochsa, hadisda u faqirchilik eshigini ochgan bo'ladi. Qudasidan bir narsa, agar meni ayolim, meni o'zim tabiatim shunaqa, mendan so'ramasdan uydan bir narsa olib kelgan bo'lsa, buni so'radingmi uyingdan deydi. Yo'q, o'zlari berishgan desa, bunoq qarayman. Agar ular kuch kelmagan bo'lsa, ma'lum qolaversin deyman. Ha, men so'radim desa, keyingi safar uyga olib ketganda beraman, tishab kelgan. So'ramagin deydi. Hech narsa so'rama deydi. Yo'q bo'lsa sabr qilamiz, bo'lsa olib beraman. Qandoq yerkansiz, tug'ilgan kuningizda har yili tursiymaga kelaversiz. Kiyim kechay butkul sarpo kelaversiz. Siz tug'ilaverar ekansiz, beshiga ham jo'natsin kattaroq qilib. Qaynatasiz, qaynonasini tug'ilgan kuniga ham kelaversiz. U qanaqa yerga o'tib ketyapti, buni yerga to'xtatadi. Ayollarni tek qo'ysangiz, odam orasidan jannatdan chiqazgan singir, bizni ayollarimizdan hurmat o'zaq qolmaydi. To'xtataylik bu narsani, aytaylik barchalarga. Tug'ilgan kun yo'q islomda. Bu johiliyat amali. Mana shunday qilib tug'ilgan kun qilishlik, to'rt qilishlik, odamlar chaqirishlik, qudamda yo'qlashlik, bir kunni bir soatni belgilab olishlik, ana shu kuni osh qilishlik, kiyimini o'zgartirishlik, sovg'a salom berishlik. Aytingchi, kim odati? Payg'ambarimiz buroshni tabrikladi, ey Rasululloh, bugun sizning tug'ilgan kuningiz ekan, dushanba ekan, 9-chi yoki 10-11-chi Robiul avval ekan, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin, deb payg'ambarimizni tabrikladi. Salovat aytyapmiz, ayollar ruxsat bergan uchun. Ya biroz o'rnalaylik, hurmatli ayollarimiz, bor aytaylik, erkaklar bo'ldi, mana uylanganimga Alloh taolam 6-chi yil bo'lyapti, tug'ilgan kun bo'lmadi. O'zimniki ham, Masturotniki ham, ikkita bolamniki ham, hech kimniki o'tyapti. Sahobalar ot ustida tuyani ustida ketayotgan bo'lsa, qamchi tushib ketgan bo'lsa, yonida yerda ketayotgan sherigiga qamchini olib berib qo'y demagan, o'zi tushib olgan. Ular shunaqa og'irlik inson bo'lgan. Birodar bir narsa so'ramagan ularchi. Divaningiz ham qanatangizniki, tufningiz ham qanatangizniki, kiyimingiz ham, til zo'ram, DVD ham, parda ham, palos ham, yana nima? Xullas, hamma narsa qaytangiz kerak. Siz ham bunday yozdirib olasizmi? Undan tarsga bor. Mana qaytdim. Jinni o'ynash kerak. Bilmasak ham shu tug'ilgan kun bilardim. Endi kuyovini yo'qlashligini. Balki sizlar ham bilmagandirsizlar. O'sha qiz bergan onalar to'yib qiynalib ketganligidan najot so'rayapti. O'zimiz nasoyni o'xshatyapmiz. Nasoylar tug'ilgan kun ashno bo'ladi. Kinoda ko'rgansizlar-a? Urushlarda yurtiga borib ishlab kelyapti. Tug'ilgan kun degani bayram kun. 3 kun oldin boshlab 3 kun keyin tugaydi, kayf ana shu. Ya undan masta voy, akalar.
akalar, akalar, hoca akalar, qora akalar, domlalar. Bu to'xtatadigan yo'q, tug'ilgan kun yo'q narsa. Men ba'zida eslolmayman tug'ilgan kunligini. Keyin bir onam eslatib qo'yadi. Uni tabriklash yo'q, bir osh-posh qilish yo'q. Ish bilan uni eslab chiqib ketdi. O'zimniki eslab chiqib ketyapti. Odamlar birovnikini hisoblab yuradi. Sinfdoshlarniki ham biladi-a? Hayron qolasiz. Bu falon sinfdosh turdi. Bo'ldi, johiliyatni siz tugataylik endi. Kim qaysi qavmga o'zini o'xshatsa yomon ishdi. Bu ana shulardan hurmatli jon. Tug'ilgan kuningizda o'lim kelibdi. O'g'il bolalar, barchamiz uylanganlar, uylanadiganlar. Tug'ilgan kunimizni hurmatli jon yo'q qilaylik. Kelin tomonidan hech narsa qabul qilmaydi. Kelsa jo'natib yuboraylik. Biz ham bormaylik. Qo'shni og'aylar, yo'qotinglar tug'ilgan kun. Masjidga 500 so'm beringchi, bir yilda bir marta. Ehson qutidan 500 so'm chiqqan eslolmayman masjid. 1000 so'm beringchi, 10000 beringchi, berganmisiz? Odamlar million beryapti. Masjid uchunchi. Million beryapti. Hech bo'lmasa ko'changiz, o'zingiz arig'ingiz tekislab qo'yingchi. O'zingiz ko'changizni chaqal solib qo'yingchi. Yo'q, bironta ish qila olmaysiz. Lekin johiliyat ishi bo'lsa, hurmatli jon, pul sarflaysiz. Ayollarimizga, mahsulotlarimizga, kelin qizlarimizga, ammalarimizga, qoralarimizga, singillarimizga, opalarimizga yetkazib qo'yaylik. Bu narsani to'xtatmasak bo'lmaydi. Ta'ma eng og'ir gunoh, harom ta'ma qilish. Ta'ma degani umid qilishlik-a. Ta'ma harom. Ta'ma qilmaylik, umid qilmaylik kelin tomon. Chunki uyatda endi. Biroq ishsa ham, safet bo'yin tugabdi deydi. Hammamiz qatron qildirishga to'g'ri keladi. Bu narsalar hurmatli jon, nima qilib to'xtataylik, aytaylik. Kuyovlar ham shunaqa bo'lib ketyapti, boshqa bo'lib ketyapti, Alloh saqlasin. Mavzu cho'zilib ketdi. O'zi boshqa mavzu, inshaalloh keyingi darsda Ramazon to'g'risida, Ramazonga bir oy qoldi hurmatli jon. May avval bo'lgan kunda qaysidir kuni Ramazon keladi. Inshaalloh Ramazon darslari boshlanadi. Shuning uchun mana bu narsalar hurmatli jamoa cheklaylik, ozaytiraylik, biz amal qilaylik hurmatli jamoa. Niyat qildik-a, birontamiz tug'ilgan kunimizda kelin tomoshasi olmaymiz-a? Kim oladi? Tursin uni. Hammamizga ham bo'lmaydi endi. 40-50 kuyov bo'lganingizga, u sizlarga 3 ta poja bor. Hali ham tug'ilgan kuningizda kelaversiz. Subhanalloh. Top popomayam kimligingiz. Rosa ta'sir qildi o'sha kishi. Nima shuni aytdingda hayrdan chiqdi. Chunki endi katta majlislar nasib qilmayapti. Shu o'zi mana shu 40-50 60 kishi bo'lsagan hurmatli jamoa, shular ishlab yetkazib o'zimiz amal qilsak inshaalloh to'g'ri. Ya bolalarimizga tug'ilgan kun qilmaydi. Qizimiz, nabiramiz, u yaxshi ko'rish emas, kechqurun 2 rakat tahajjud o'qing. Ana u yaxshi ko'rish, ana otalik, ana onalikchi. Hayron qolasizda 1 yashar to'lsa ham tug'ilgan kun, 2 yashar bo'lsa ham hamma kelib olgan. U xotinlar bekorchida. To'plansanglar bo'ldichi. Agar 2 marta tug'ilarkan biringiz, 2 marta ham qilaveradilar. Men 2 ta farzandim bor, alhamdulillah. Yashayapman mana mahalla biroq haydab chiqadi olmayapti. Hali tug'ilgan kun qilmaganman bolalarimga. Islomi bir bo'lmasa, odobi ko'rinish. Hali qaynanam, qaynadam meni bolalarim ko'rgan tug'ilgan kuni kelmadi hali. Katta falon to'rga chiqqan. Endi o'zim maqsad misol uchun yashasa bo'ladi demoqchimanda. Erkak buni hal qiladi. Erkak buni hal qiladi. Bo'lsam shat dupini yechish kerak. Dupini yechish kerak. Qoshqa osmonni qo'yish kerak. Bo'lmoq erkaklik qila olmayman deyishgan buni aytdi. To'xtataylik hazratlar. Ay, kel qiz boqqan ona-onalar qiynavordi. Bekor kredit olyapti. O'sha hatto kelgan hurmatli jamoa oxiri pul topamiz deyapti, kredit olyapti. 10000, 5000 kredit olib, kuyovini tug'ilgan kunini o'tkazyapti. Haqiqat shuda endi, moli tugadi, qo'yi tugadi, qaynanasi tugadi, olmasi tugadi. Endi nima qilishlik kerak? Agar ana shu kuni bo'lmasa, qiz kechasi bilan sukk ishlardi. Hammadan ishlab bechora xijolat bo'ladi-da. Oxiri ona bechora nima qilyapti? Yerga bildirma, bildirmay ham kredit olyapti. Nima?
yıl tuğurgen kürme yok ya. 35 baharınız mübareydi. Allah. Bu ne mi bu? Seriyoz mu buluş kiraydı? Hingirap duruyorum aslında. Gelin tamamen için. Parçamız ki Allah Azze ve Celle tavfiye kadar yok. Savallar yok. Şahmat ömür. Dürüstmez. Fakat minyanın toktatışlığı için ömür. O da çarçıgen bu ise minyanın dam olduğunu için İmam Şafii'ye ruhsat vergen. Lekir bunu o da bu olup, şahmat kurtarıp, damasını mi olup oğlanı bak ya, desen ki şahmat oynadı bunlar değil mi? Bunlar gelmem. Kaysi koçak duruşundan bilemez şahmatçılar. Düşünçeli, bu 12 bir, bazı darstan kes kaytamız. 12 bir olup getirdi. Bu şahmatçılar kaytmayan bunu. Ergin moşta satıp koyar değil mi? Satıp koyar gel. Fakat o da çarçap gittiğinizde, hani şimdi miyen dam aldırıştığı için, vakti utkası için olmaz. Şunlarla bu da, gece ya maşallah kötü kurtarlar maçtan çıkırsa bir koca kendine savar verdiler. Ben aylanı bir koydum, bura ota kıynar gerekken pülüm yoktu. Aylanı bu sen bir durun, onu ki koyama bir var mı? Onu ki koyu bulmaydı mı dediler? Ha, onu ki koyu bulmaydı. Bura baba kola, açı haram. Böyle verirken ki oğlum kadar dedi, yok bu bilmeyin de kımaydı, bulmaydı. Buna kardeşim ya pülge çakma, ya bu da pülge çakma. Yetkizeydi, sizler yetkiz gelsin, hoş başka işin Hacıga borgan odam olmaz ya ribo yirtdi zo'yar bu. Uş darsa kelmadi, ya olib kela olmaymiz deganda. Shu hayotda bu narsalar o'qimagan qilyapti qancha inson. Namoz, roza, zakot, haj nima ketadi hammasi qabida. Ashu pul aralashadi bari. Shuning uchun bu mavzular yetkazaylik. Hurmatli jamoa hadisga kiradi-ku, yetkazinglar. Yetkazguvchidan ko'ra yetkazilgan odam ko'proq xizmat qilishi kerak. Yetkizilgan odam ko'proq amal qilish kerak. Shuning uchun yetkazib qo'yaylik. Harakat qilamiz inshaalloh. Ana shu riboni turlaridan so'raylar, savol qilib, javob qilib o'rganish kerak. Bu harom narsalardan, mastga go'sh narsa barcha turlaridan, qimor barcha turlaridan, bo'lgan barcha turlardan hurmatli jamoat saqlaylik, saqlanaylik. Alloh azza va jalla barchamizga tavfiq ato qilsin. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فاحشرنا مع القوم الكافرين لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار يا عزيز يا رحمن يا ربي أتلنا قبل أرجع أما قلش لك إيه أولا وزمزك توفيق وطاق لك سنرى بو إشتكان جماعتمز سنرى بزلردن إشتكان إنسان لك الله وزين توفيق وطاق لك اللهم زاك مكمل إيمان بلك حرامنا تسدقان حلال لخلادقان إيمان وطاق لك اللهم زلان دروغ دمائشش لك توفيق بلك Oyda azob ola chiqqan qo'ni qo'shni mahalla ko'y jamoat qishlog'imiz bilan Allohim dinga to'liq amal qilishlikka Allohimiz tavfiq ato qilgan qishlog'imizga o'zingni nuringni barakotingni fazlingni Allohim fazlingni Allohimiz yog'dirgin o'zingni rahmatingni o'zingni tavbangni yog'dirgin ya robbal alamin Allohim barcha o'tib ketganlarimizni rahmatingga olgin tiriklarimizga Allohim hidoyat bergin adashib yurganlarni to'g'ri yo'lga boshlagin ya robbal alamin qishlog'imizda yaxshi ishlarni ko'paytirgin Masjid, madrasa, ta'lim, dars, Qur'on, hadis, barcha yaxshi ishlar, xayriya ihsonlar Allohim barchasini ko'paytirgin. Yomonliklar Allohim barchasiga Allohim o'zing nuqta qo'ygin, Allohim chek qo'ygin, Allohim ko'targin, Allohim xossadan mana shu xamir, mast go'sht narsalar, aroq bo'lsin, meva bo'lsin, nasha bo'lsin, boshqasi bo'lsin, Allohim barchasini bizlar insonlarimizdan olgin, ya Rabbiy, tavba qilishlikka Bizlar ham sahobalar singari to'xtatdik, to'xtatdik, to'xtatdik deyishdikki Allohim o'zing tavfiq ato qilgin. Allohim bizlarni Allohim mana shu jahiliyat amallarini qilishlikka, xususan bu tug'ilgan kunlar nasroniylarga o'xshab Allohim o'tkazishlikdan Allohim o'zing saqlagin ya robbal alamin. Bu
bu ribo, sudxo'rlik, poraxo'rlik, har bir turlardan Allohim o'zing bizlarga panoh bergin, foydali ilm bergin Allohim. Majlislarimizni ko'paytirgin ya robbal alamin. Subhan robbika robbil izzati amma yasifun va salamun alal mursalin, alhamdulillahi robbil alamin.